الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، مسلمان برادران، بقول ذو الحجة ونين تورتين كنا برمين توريز قربشين هجري له، وإن شاء الله بإذن الله سزجا سز بالمجان حديث تايت بيرمان بالوصينجس ما شاء الله تبارك الله بالمجان مسلمان برادران كت هرقت سينجس إن شاء الله سزجا هم أجر بلاده. وندا باش رديك بسم الله على بركة الله. Musulmon birodarlar, hozir yoz, yaqinda kuz keladi va qish keladi va bahor keladi. Alloh subhanahu va taolo bizni zaif yaratgan. Yoshmi biz, qarimi biz, kasal bo'lamiz. Lekin kasal bo'lsak, alhamdulillah deylik. Lekin musulmon birodarlar, Rasulullohimiz sollallohu alayhi va sallam bizga 1400 yil oldin juda ko'p hadislar aytib ketganlar. Agar biz mana shu hadisda amal qilib etsak, biiznillah shifo topib ketamiz. Rasulullohimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, sizlarga sigirni sutini ichishlik va qatig'ini yeyishlik lozim deganlar. Tushunarlimi? Agar biz mana shu sutni ichsak, inshaalloh shifo topamiz. Qanday? Hadisni davomini eshiting. Chunki mollar, sigirlar har xil daraxtlarda barglarini yeydi va o'simliklarni yer ekan va har bir qaysi barglarni yesa va o'simliklarni yesa hamma vitaminlar mana shu sutga borar ekan va biz ichsak biiznillah shifo topar ekanmiz. Subhanalloh, hadis qisqacha shuni amal qilib agar toza sut olib ichsangiz biiznillah shifo topib ketasiz. Ana endi musulmon birodarim, qatiq, toza qatiq bo'lsa ham yesangiz shifo topasiz. Ana endi hozir biz yashaydigan zamonda nafaqat O'rta Osiyoda, butun dunyoda qayerda musulmonlar yashasa toza qatiq topish qiyin, yo toza sut topish qiyin, ya'ni g'ashosh, g'irromlar ko'payib ketgan. Toza sut deydi, toza sut bo'lishi mumkin emas. Qatiqni ham tozasi kam. Agar siz tozasini olib iste'mol qilsangiz shifo topasiz va ichsangiz biiznillah shifo topib ketasiz. Agar siz Turkiyada bo'lsangiz yo arab davlatlarida bo'lsangiz mana shu bonkalarida quritdi, xuddi bizda qurt yeymizu qatiqni dummaloq qilib yog'ni ichiga solib qo'yadi, ana shu qatiqlarni ham olib yesangiz inshaalloh shifo topib ketasiz. Qurut, agar quritam toza qatiqdan qilingan bo'lsa yesak va yesangiz shifo topasiz. Lekin hozirgi kunda quritlar juda ko'p xillari chiqqan, ichiga ximikatlar qo'shadi va Alloh alam unda shifo bo'lmasa kerak. Alloh subhanahu va taolo sizlardan rozi bo'lsin. Bilmagan musulmon birodarlarimga tarqating. Dard to'shagida yotgan musulmon birodarlarimizga Alloh taolo shifo bersin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. في أمان الله.